Assalomu alaykum, aziz obunachilar, qadrli parvoz aka ukalar, qolaversa bizni musobaqadan kuzatib turgan aka ukalarimiz, qarindoshlarimiz. Xolos, aka ukalar, bugun yana biz parranda bozori, ya'ni yakshanba Qo'rg'ontepa parranda bozoridamiz. Xolos, sizlar uchun chiroyli bitta video обзор qilishga harakat qilamiz. Xolos, o'tgan galgi yakshanba parranda bozorida yozibsizlar turli xil kommentariyalar, hamma kommentariyalarni inobatga olgan holda odamlar telefon nomerini so'rab, bitta четкий, bitta yaxshi обзор qilishga harakat qilamiz. Bo'lmasa qani video. Biz boshladik, sizlar bo'lsa videomizga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni boshlaydi. Ketdik. Assalomu alaykum, tog'a. Sizdanmi, tog'a? Oling. Qanchadan deyapsiz? 1,5 million. Xo'roz 1,5 million. Makonlar, makonlar savdo bo'lyaptimi? Qanchaga, aka? 700 ga uchoq. 700 ga sotilibdi uchoq. Ikkalaman. 700 mingga sotilibdi. Uchoq makon. Xo'roz 1,5 million kam bor deyapti. Xo'roz to'lay xo'roz. Uchun 10 ming deb qo'yamiz. Реально savdo bo'libdi mana, aka. Mana, aka. Qancha deysiz, aka? 1 million kam bor, aka. Ko'raman. To'lay ekan, aka. Xo'roz go'zal. Nomer aytmaysizmi, aka, nomer? Nomer aytmaydigan ekanmiz ana. Nomerlarni hammadan so'rab o'tishga harakat qilyapmiz. Aka, ukalar, imkon boricha. Berganlar berdi, bo'lmasa voy, xo'roz. Tiniq holatda ekan. 1 million kam bor deyapti, to'lay xo'roz. Вес qancha chiqib qoladi, aka, вес i? Вес i bilmaydigan вес i. 3,5 kilo tepasi narsaga o'xshayapti, aka. Assalomu alaykum, tog'a. Qanchadan, aka, makonlar? 400 mingdan, 400 mingdan kam bor makonlar. Shular makonlar. Romosi. Shalpa makon. Xo'roz-chi, tog'a, xo'roz? Xo'roz 600 ming. Xo'roz 600 ming. Xo'roz 600 mingdan aytilyapti. Shalpa makon. Xo'rozmi? Qanchadan, aka, tog'a, bular? 600 kam. 600 kam bu. Cho'ja ekan, cho'ja. Qaysi oyda chiqadi, tog'a? Aprel oxiri bo'lsa kerak. Aprel oxirgisi. Aprel oxiri chiqadi. Nomer aytmaysizmi, tog'a, nomer? Yo'q. Nomer aytmaymiz. Assalomu alaykum, tog'a. Qancha keldi, xo'roz? Yo'q, bilmayman, muomalani ushlab turibdi. Qancha deyapti, bilmaysizmi? 1 million deyapti. 1 million deyapti. Xo'roz nechi pul ekan, aka? 1 million deyapti. Men bir har bir turibdi. Katta narsa ekan, ko'raman. 4 kilo tepasi ekan. Xo'roz. 1 million xo'rozmi, makonmi? Xo'rozmi? Xo'roz 1 million. Makonlarchi? Makonlar bu yana 250 dan. Makonlar 250 dan. Nomer aytmaysizmi, aka, nomer? Nomer aytmaymiz, deng. Bo'ldi, gap. Assalomu alaykum, tog'a, qanchadan ekan bular? 500, 300. 500, 300. Xo'rozi 500 deng. Xo'rozi qaysi oy, tog'a? Nima deysiz? Iyun, iyun. Iyulda. Makon, makon ham cho'ja makon ekan. Nomer aytmaysizmi, tog'a, nomer? Telefon nomer aytsangiz tayyor reklama. 93lik 419 419 15 51. 15 25 51. 15 51 ekan. Ikkala mana aloqaga chiqarasizlar, aka, tog'amizni. Nomerlarni aytib o'tyapmiz mana. Ikkala 250 ming deyapti. Kami bor ekan xo'roz. Qaysi oyda chiqqanini bilmaysizmi, aka? Olganman, kelgan. Ha, olganman, nega? Uyda ko'p emasmi, aka? Nomer aytmaysizmi? Aka, ukalar, mana shu xo'rozimiz mana 300 kam bor deyapti, lekin xo'roz ekan. Mola xashak ekan, aka. Mola qanchadan, aka, aka? Xashak. 250, aka, kichkinasi. Kichkinasi 250 deng. Mol mana shumi 250? Molchi? 100 ming. 100 ming. Xo'roz nechi pul deyapti? 250 kam. Nomer aytmaysizmi, aka, nomer? 99 ekan nomer, aka. 632 632 82 22. 82 22 aloqa chiqarasizlar. Xo'roz qancha deyapsiz? Qancha? 150 deyapman. 350 deyapti ekan. Kam bor ekan. To'lay xo'roz ekan. Bularni ko'rib turibsizlar. To'lay xo'roz ekan. Kilosi qancha chiqadi, aka, kilosi? Ves. 5 kilo bor. 5 kilo. 5 kilo bor. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Yo'q, yo'q. Nomer aytmaydi, bo'ldi. Deyapsiz aka bular? Xo'roz. Xo'roz 1 million, ha? Makonichi? So'rayapti. Makon qancha tog'a? Makon 500, xo'roz 1 million ekan. Katta chiroyli narsalar ekan aka. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer? Nomer bo'lsa aytaring, tayyor reklama. Jalaqududniki. Jalaqududniki, nomer. Nomeringizni ayting tog'a. 063 Nechilik? 91. 91lik 060 19 71. 19 71. Bunisi ham sizdami tog'a? Ha. Qancha deyapsiz buni? Buni 1,5 million deyapti. Buni 1,5 million deyapsiz. Qaysi oyda chiqqan tog'a bular? Qaysi oyda chiqqan? Bular aprelda chiqqan o'zi. Aprelda chiqqan nega? Chiroyli narsalar ekan. Aprelda chiqqan ikkovi. Ana yo'q toza yaxshi. Zakan qizi bo'jilarga. Qiziquvchilar aloqa chiqarasizlar ekan, keyin tog'amizda ko'p ekan. Tog' qancha deyapsiz aka buni? 500 ming kami bor. 500 ming kami bor. Tulay ekan, a tulay. Tulay ekan. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer aytasizmi nomer? Nimaga? Reklamada tayyor. Aytmaysizmi? Bo'laveradi. Assalomu alaykum tog'a, qancha deyapsiz ekan bular? Xo'roz 700 ming deyapman kami bor. Makonichi? Makoni 300 ming. Makoni 300 ming degan. Bemalol Jupimi? O'zi. Bemalol. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer aytmaysizmi telefon? Qanaqa nomer? Telefoningiz nomerini-da. 99lik 99lik 228 228 1358. 1358 aloqa chiqarasiz. Mana bitta cho'ja ham chiqdi. Yana dekabrskiy ekan. Qancha deysiz aka buni? 300 ming kam bor deyishyapti. Yangi cho'jalar dekabrda chiqqan. Tovuqlar qancha deyapsiz aka? 500 dan? 500 mingdan makonlar ekan. Tulay makonlarmi, cho'ja makonlarmi? Tulay. Tulay makon. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer aytmaysizmi nomer? Mana ikkala ikkita qop-qora makon chiqdi bozorga. Qanchadan ekan aka bular? 300 mingdan kam bor ekan mana makonlar, qop-qora makonlar. Zot qanaqa aka zot? Yarisi. Kari zot. Tulaymi cho'jami bular? Tulay. Tulay. Tulay makon bular. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Nomer. Yo'q, yo'q, mana shu bor. Mana shu bor xolos degan bo'ldi. Qancha deyapsiz aka to? 350 kam bor. 350 kam bor. Qaysi oyda chiqqan? Mayda oxiri. Mayda oxirida chiqqan. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer bo'lsa ayta oling nomeringizni. Nimaga? Uyda ko'p emasmi uyda? Bor, deylar sotilmaydi. Yo'q, endi nomeringizni aytsangiz, hali qiziqqanlar aniq chiqaveradimi? Ha, yo'q, men o'zim qiziqqanlarim bor, ko'raman. Aytsangiz tayyor, men odamlar ham qiziqadimi YouTube'da ko'rayotgan. Menda o'zimda bor. Makonlar tug'yapti. Bo'pti, Oladiganlar borib olaveradi. Nechi pul deyapsiz? bo'pti. Oladigan, yo'q, sotib yuborsam. Qanichi? Manga olasizmi? Qanchadan deyapsiz? 300 mingdan? 300 mingdan ekan manga ollar. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Nomer aytmaysizmi nomer? Aloqaga chiqishyapti odamlar YouTube'dan ko'rib. Reklama tayyor. Ayting. Tug'yapti. Ha. 300 ming so'm. Yo'q, nomer ayting. 95lik 95lik 813 813 86 83. 86 83 a? Aloqa chiqasiz. Mana ikkala qancha deyapsiz aka narxi? 500 ming so'm. Qaysi oyda chiqqan? Oy, qaysi oyda chiqqan? Kechki avgust. Avgustda chiqqan aka jo'ja. Nomer aytasizmi nomer? Bo'lsa nomer aytib oling. Yo'q. Qancha deyapsiz aka aka bo'lasiz? Makonichi makon? Makon 500. Makon 500 ming ekan mana. Xo'roz qaysi oyda chiqqan aka? May. Mayda chiqqan. Ves qancha bular? Ves. Turish oz 4 kilo 200. Oz 4 kilo 200. Endi nomer 800. nomer aytasizmi aka nomer? 93lik 93lik 349 349 90 90 01. Aloqa chiqarasizlar. Kelaman. Qancha deyapsiz aka tog'a? Narx qancha deyapsiz qancha? 1 million. 1 million. 1 million narx aytyapti. Tulay xo'roz ekan, aka ukalar, tulay. Nomer aytmaysizmi tog'a, nomer? Ha? Nomer aytmaysizmi? Mana aka ukalar, narx qancha deyapsiz aka? 500 ming deyapti ekan narxi. Qaysi oyda chiqqan bilmaysizmi? Aprel. Aprelda chiqqan ekan. Nomer aytasizmi? Sotilib ketadi. Aytib ko'ring, uyda bor bo'lsa telefon. 94 94lik 521 521 47 97. 47 97 aloqa chiqarasizlar ukalar mana. Makka qanchadan ekan? Davom makka oldi. 400 dan. Aka, ko'nglimga tushdi. Toza makka oldi. 400 mingdan aka. Qochagan odam emas. Keldi u. Bitta olaman aka. Uyda bor deyapsiz, uyda ko'p deyapsiz. Aytsangiz tayyor reklamada tog'a aytib ko'ring. Yo'q, Odamlar qiziqadi-da. uydan sotmayman. Men Tog'a qancha deyapsiz aka? Narx, narx. beravering. Ayting narxini. 500 kam bu. 500 kam. So'ravering. Tuli o'roz ekan. 5 pul bering. Nomer aytasiz, nomer? Nomer aytmaysizmi? Bo'ldi. Novot aka, novot. Mana ikkala makonlar kattalari mana sizlarga. Makonlar tozalari ekan. Tog' qanchadan ekan makonlar? 1 million kami bor. Nargischi? 400 ming kam. Nargis 400 ming so'm. Tulay makon ekan a mana shunisi? Sizlarga toza katta makonlar ekan. Nomer aytmaysizmi tog'a, nomer? 97lik 97lik 332 332 0405. 0405 aloqa chiqarasizlar aka. Mana makonlar ko'rib turibsizlar. Katta narsalar ekan. 4 kilo tepasi makon ekan. Nargis. Sizlarga mana. Aka ukalar. Aka qancha deyapsiz aka? 1 million kam bor. Qaysi oyda chiqqan? Iyunda 20sida chiqqan deyapti. Yosh cho'ja ekan. Vес qancha chiqadi aka? 4,5 kilo. Nomer aytasizmi aka? Qiziqqanlar aloqa chiqadi. Bo'ldi aka. Qancha deyapsiz aka aka? 1 million kam bor ekan xo'rozi. Vес qancha chiqadi aka vес? 5 kilo chiqib qolar ekan. Tili xo'roz ekan bular. Nomer aytasizmi aka, nomer? Ha, aytaman 93. 93lik 632 632 68 68 68 aka. Mana aloqa chiqarasizlar. Yana bor. Nima deysiz aka? Yana bor. Yana bor ekan. Ukalar mana aloqa chiqarasizlar. Zo'rlar ekan. Zotlar zo'rlardan bor ekan. Qanaqa zotlardan bor aka? Xo'rozi nomer 1. Xo'rozi nomer 1. Ha. Qanchadan aka aka bu olacha makonlar? 600 dan aka. 600 mingdan aka. Xo'rozdan emasmi? Xo'roz ham sizdanmi? Xo'roz ham. Necha pul deyapsiz xo'roz? Yo'q, Xo'roz 2 million. 40 ming ekan a? Nomer aytmaysizmi aka, nomer? Aytib ko'ring. 93lik 173 173 17 1759 aloqa chiqarasizlar aka ukalar mana. Olacha makonlar bor aka. Ana ular. Mana aka ukalar qiziqqanlarga mana Parranda bozorida go'shtlar sotilyapti. Soat qanchadan ekan kilosi? 25 ming, 20 ming, 50 ming. 20 ming, 25 ming, 50 ming. Mollar ham 25 ming, 20 ming, 50 ming. 25 ming, 20 ming. Kilosi bitta. 20 ming. Bo'ldi aka. Nomer aytmaysizmi tog'a, nomer? Nomer ayting tog'a. Yo'q, nomer kerak emas. Kerak emasmi? O'zi sotib tashlaysiz. Sizlarga yana dakanlarga bergani go'sht. Bunisi pishirilmagan ekan, ha? Pishirilmagan ekan bu. Pishirilmagan. Xo'p. Mana aka. Burası 1 million deyapti ekan. Qilyapti. 400 beraman. 300 500 lirasini beraman. Makoni qancha deyapsiz aka makon? 500. Makonni 500 ming deyapti. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Nomer aytmaydi. 600 ming kam bor ekan aka. O qaysi oyda chiqqan? Mayda chiqdi. Mayda chiqqan aka. Bozor qancha qildi tog'a? Bozor qancha berdi? 300 ming. Bozor 300 ming berdi aka, kelaman. Nomer aytmaysizmi tog'a nomer? Mana ikkala katta narsa. Blogermisiz aka? Ha aka. Qancha deyapsiz aka? 1 million kam bor. 1 million kam bor deyapman. Qaysi oyda chiqqan aka? Iyunda. Iyunda chiqqan. Vesi katta ekan-a vesi? Qancha? 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo bo'lib qoldi. 5 kilo bo'lib qoldi aka. Mana katta narsa ekan bo'lib qoldi. Bozor qancha qildi aka bozor? Bozor qancha qildi? 500 ming. Nomer aytmaysizmi nomer? Ha, nomer qo'ying. Boring nomer. Tayyor reklamada. Aytavering. 33lik. 33lik 907 907 47 20. 47 20. Yalib qo'ysa ko'rasiz. Zo'r narsa. Mana yugurib bozorga itlar ham chiqibdi. 50 mingdan kam bor deyapti kemolar, silliqlar. Narigilar 100 mingdan kam bor ekan. Narigi bilan bittasi. Itlar ham ko'plarga eslagan. Mana 1 million kam bor ekan aprel jo'jasiga. Bozor qancha qildi tog'a buni? 150 qilyapti. 350 qilyapti. Ko'p pul kam. 350 qilishyapti. Ves qancha chiqadi tog'a ves? 3,5 kilo. 3,5 kilo, 4 kilo chiqadi. Nomer aytmaysizmi nomer? Mana ukalar katta xo'roz ekan. To'lay xo'roz 1,5 million kam bor deyishyapti. 1,5 million kam bor deyapti katta xo'roz ekan. To'lay xo'roz. 4,5 kilo tepasi ekan xo'roz ekan. Katta xo'roz ekan. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Ha? Ketdik, ko'ramiz. Aytib ko'ring nomerni. 93lik. 93lik 887 887 22 23. 22 23 dedingizmi? 25. 22 25 ekan, aloqa chiqarasizlar aka. Xo'roz, bu akamizni xo'rozlar ko'p aka. Aka. Mana ukalar yosh jo'jalar ham chiqib 9-fevralda chiqqan jo'jalar ekan. 9-fevralda chiqqan jo'jalar. Bu sheriklar qo'ron. Xo'rozlarini 300 mingdan deyapti ekan akamiz. Xo'rozlari 300 mingdan kam bor deyishyapti. Xo'roz qancha deyapti? Xo'roz 1 million kam bor. Sheriklar yutdi-da, shuni nima qilib chiqib oldi desam, Xo'roz bolalari emas ekan, akalar, bularni otasi bo'lishi. Mana ukalar xo'roz mana. Zo'r holatda ekan. 1,5 million kam bor deyapti. 22-aprelda chiqqan ekan. Ves qancha chiqadi aka? 4 kilo atrofida deng. Bozor qancha berdi aka? 700 ming. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Nomer aytmaysizmi? Yo'q, aka. Aka qanchadan aka bular? Qanchadan? 60 mingdan deylar. Xo'roz ham bor ichida? Yo'q, faqat makon. Qiziqalar. So'rovdinglar, mana bitta ikkita chiqarib qo'yapmiz. Ko'p chiqarmayapmiz. Bular ham sizlardanmi aka? Qanchadan? 200 mingdan 150 mingdan holatiga qarab. Aka qanchadan ekan bular? 120 kam bor. 120 kam bor. Makonmi xo'rozmi bular? Bular xo'roz, makon yo'q. Makon, makonlar qanchadan? Makon hammasi 120 kam bor. Kam bor-da. Qancha kilosi qancha chiqadi aka bular? 1,5 kilo hozirgi momentda chiqyapti. 1,5 kilo. 4 kilo 5 kilocha go'sht qiladi. Burilarda. Nomer aytmaysizmi aka nomer? Nomer yo'q 94lik 94lik 131 131 04 21 04 21. Aloqa chiqarasizlar, kelaman. Oladiganlar o'ptimga ham bor 100 ta. Oladiganlar o'ptimga ham chiqarasizlar aka, aloqaga akamizga mana 100 ta bor ekan uyda. Bemalol aloqa chiqib, gaplashaverasizlar, kelishtirib berar ekan. Makan 400 ming kam. Makan 400 ming kam bor ekan, aka ukalar mana. Tug'yapti makan. Makan to'yapti. Makan tug'yapti. Xullas aka ukalar, bozorda shunaqa gaplar. Sizlar uchun bittani bomba azor qilishga harakat qildik. Qilgan mehnatimizni qadrlagan holda videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna qo'shni unutmaysizlar aka ukalar. Sizlar uchun mana bitta zo'r video azor qilishga harakat qildik. Kommentariyalarda o'qib, to'g'risi hamma odamlar nomerini so'rab o'tishga harakat qildik. To'g'risi yana kommentariy yozaveringlar, turli xil xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Kamchiliklar yozinglar aka ukalar. Qayerda xato qilayotganimni yozinglar. Mana sizlar aytib turmasanglar boshqa hech kim aytmaydi aka ukalar. Kamchiliklar aytaveringlar aka ukalar bemalol. Negativlar ham kerak bo'ladi vaqti vaqti kelib. Negativlar ham yaxshi. Yaxshi yozishadi akalar, aka ukalar. Pozitiv yozayotganlarga ham rahmat. Hammadan motivatsiya olib, anaqa zo'r zo'r videolar qilyapmiz aka ukalar. Hammanglarga rahmat. Sizlar bizga mana shu motivatsiya berib, mana shu bozorlar olishimiz uchun dalda bo'lyapsizlar. Shuning uchun video olyapmiz aka ukalar, bozorlar chiroyli obzor. Like bosib videomizga aka ukalar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Qolaversa Telegram kanallarga ham o'ta obuna bo'lib qo'yinglar. Aka ukalar, Telegram kanalimiz, Instagram kanallar bor. Telegramga ham o'ta obuna bo'lib qo'yinglar. Telegramda mana shu kommentariyani boshida qo'yib qo'yamiz ссылка sini. Agar topolmasanglar, kanalimga o'tsanglar, Telegram kanalim deb qo'yib qo'yganman. Mana shu yerda bitta o'tsanglar, bossanglar avtomatik olib kirib ketadi. U yerda to'g'ri janglari turli xil mana qo'yamiz aka ukalar. Like bosib obuna qo'shni unutmanglar. Ko'rishganda ko'rishguncha sizlar sog' salomat bo'linglar. Qolaversa Open budjetda ovoz bo'lyapti yarasi. Open budjetga ham ovoz berib qo'yinglar ukalar. Yomon ko'p odam Open budjetga ovoz yig'ib yuribdi. Ko'rishganda ko'rishguncha sizlar sog' salomat bo'linglar. Sizlar bizni ko'rishlar uchun Bular